Men akademik ishchi spor turi bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosiman. Shu 2022-yil men uchun juda omadli yil keldi deb bemalol ayta olaman, chunki sababi bahorning may iyun oylarida bo'lib o'tgan Rossiyaning Moskva shahrida bo'lib o'tgan xalqaro turnirda kumush medal sovrindori, keyin yozda iyul oyida Italiyaning Varese shahrida bo'lib o'tgan jahon chempionatida munosib qatnashdik. Sentyabr oyida yana Rossiya shahrida, Rossiyaning Vladivostok shahrida xalqaro turnir bo'lib o'tdi, unda oltin medal sovrindori bo'ldik. Va yaqinda noyabr 30-noyabr 4-dekabr kunlari Tailandda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida 2 kishilik tog' eshaklik qayiqda kumush medal sovrindori bo'ldik. Bu 2022-yil men uchun yaxshi keldi. Xudo xolasa 2023-yil bundan-da yaxshiroq natijalarga erishib, oldinda katta-katta musobaqalar bor, Osiyo o'yinlari, Olimpiada o'yinlariga litsenziya beradigan katta-katta musobaqalar, jahon arenalarida bo'ladigan musobaqalar bor. Kirib kelayotgan 2023-yil barchamizga, barcha sportchilarga, butun Samdo jamoasiga, Samdo ilm ahliga barakali yaxshi yil kelsin. Hammani o'qishlarga omadini bersin. Barchani yangi yil bilan tabriklab qolaman.